Tezkor xabar. Ijtimoiy tarmoqlarda haydovchi avtomobilni ayol ustiga boshqardi. Sarlavhasi ostida tarqalgan video yuzasidan ma'lumot. Joriy yilning 4-sentyabr kuni soat 15:00 larda Toshkent shahar Sergeli tumani Zinat mahalla fuqarolar yig'ini Shokir Ariq ko'chasi Spark rusumli avtomobil haydovchisi 1979-yilda tug'ilgan Sh.R. hamda Changam rusumli yuk avtomobil haydovchisi 1983-yilda tug'ilgan Xm. lar o'rtasida o'zaro tortishuvli vaziyat yuzaga kelgan. Changam rusumli avtomobil haydovchisi Xm voqea joyidan ketmoqchi bo'lgan vaqtda fuqaro Sh.R. ushbu yuk avtomobilining old qismiga tepgan. Haydovchi Xm to'xtamasdan harakatda davom etgan va fuqaro Sh.R.ni avtomobil bilan turtib o'tgan. Natijada fuqaro Sh.R. tan jarohati olgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bo'lim boshqarmasi yo'l harakati xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, hozirda surishtiruv hujjatlari olib borilmoqda. O'zbekiston nomidan jalb qilingan tashqi qarz miqdori ochiqlandi. Bu haqda Moliya vazirligi axborot xizmati xabar qildi. Unga ko'ra, davlat qarzi qoldig'i 2021-yil boshiga nisbatan 858,6 million dollarga yoki 3,7%ga oshib, 1-iyul holatiga 24,2 milliard dollarni tashkil etgan. Bu yalpi ichki mahsulotning 38,5% qismiga teng. Qayd etilishicha, shundan davlat tashqi qarzi qoldig'i 21,8 milliard dollarni, davlat ichki qarzi qoldig'i 2,4 milliard dollarni tashkil etgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekistonning tashqi qarzi kamayganligi xabar qilingandi. Shuningdek, O'zbekistonning boshqa davlatlardan olgan qarzlari qaysi sohalarga yo'naltirilishi va mamlakatning 2020-yildagi tashqi qarzi 5,4 milliard dollarga oshgani ma'lum qilingan. Paralimpiya o'yinlarida kumush medal sohibi bo'lgan Roza Qo'ziyeva olgan mashinasini dadasiga sovg'a qilmoqda. 16.